Assalomu alaykum, hurmatli choynakning qopqog'i YouTube kanalining muxlislari. O'zbekiston avtomobil bozori juda o'ziga xos. Buni siz mensiz ham bilasiz. Uzoq yillar davomida bir dona avtomobil ishlab chiqaruvchi bo'lib kelgan, ana endilikda asta-sekinlik bilan konkurentsiya, ya'ni raqobat, assortiment va tanlash huquqi degan narsalar paydo bo'lyapti. Lekin o'zbek avtomobil ishqibozlari uchun nima kerak? Albatta, birinchi o'rinda qulay narx. Demak, arzonroq avtomobil. Lekin shu arzon narxga ko'plab funksiyalar, opsiyalar va fishichkalarni xohlaymiz. Xohlaymiz-ku, lekin olamizmi, yo'qmi noma'lum. Lekin bugun sizga taqdim etmoqchi bo'lgan avtomobilimiz, men ataylab kameradan uni to'sib turibman, bizning asosiy talablarimizga javob beradigan avtomobil deb qo'rqmay aytsam bo'ladi. Va siz bugun buning o'zingiz guvohi bo'lasiz. Demak, bugun obzorimizning, ya'ni sharhimizning bosh qahramoni Xitoyda ishlab chiqariladigan, lekin Qozog'istonda yig'iladigan avtomobil va O'zbekiston uchun umuman yangi kuzovdagi avtomobil. Yo'q, bu sedan emas. Bu Jack J7 liftback. Mustaqil podvieska. Bir xil avtomobilni ochilib, unaqa bo'layotgan bo'ladi, unaqa emas. Qiziq, agar uni tonirovka qilsam, orqa labovoyga qo'shib, gay yopishtiramikan? To'g'ridan-to'g'ri Jack J7 ning reklamasi. Avvalambor bugungi qahramonimizni bizga birinchilardan bo'lib eksklyuziv obzor uchun taqdim etgan Sharq Motors avtosaloniga minnatdorchilik bildiramiz va siz Jack J7 avtomobiliga qiziqadigan bo'lsangiz, uni aynan shu yerdan xarid qilishingiz mumkinligini eslatib o'tmoqchimiz. Avtosalonning manzili hamda telefon raqamlarini albatta videoyimizning tavsifiga joylab ketamiz. Avtomobil haqidagi tug'ilgan savollaringizni albatta ularga telefon orqali berishingiz yoki to'g'ridan-to'g'ri salonga yetib borib, u bilan yaqindan tanishib, albatta xarid ham qilishingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, choynakning qopqog'i bu an'analarga sodiq kanal. Uning muxlislari ham xuddi shunday insonlar deb hisoblayman. Demak, biz ishni mantiq bo'yicha avtomobilning tashqi ko'rinishini obzor qilishdan boshlashimiz kerak va boshlaymiz ham. Lekin bundan oldin men o'z so'zlarimga tasdiq keltirmoqchiman. Ya'ni avtomobil narxi qulay va o'zi juda ham opsiyalarga boy dedim-ku, opsiyalarni video davomida albatta ko'rasiz va ularga hayron qolasiz. Lekin men avvalambor sizlar bilan avtomobilning narxini o'rtoqlashishim kerak. Nega? Chunki kommentariylarda narxi aytmaysiz degan fikrlardan qochish uchun ushbu avtomobil tayyorlaning. 230 million 100 ming so'm. Dollarga bugungi kursdan chaqadigan bo'lsak, 10700 so'mdan chaqadigan bo'lsak, taxminan 21500 dollar. Ha, bu byudjet segmenti emas, bu Gentra emas, Cobalt emas, Spark emas, Nexia 3 emas. Lekin bugun 230 millionga nima olayapsiz? Nima xarid qilishingiz mumkin? Trekkermi? Akcentmi? Elantra menimcha 230 millionga xuddi Sparkdagi bo'ladi komplektatsiyasi. O'zi bo'lsa agar. Akmal, bormi Elantra 230 millionga? Agar bo'lsa, variantlarni kommentariylarda yozib keting va albatta O'zbekiston bozoridagi paydo bo'layotgan avtomobil yangiliklaridan, eng yangi modellarning obzorlaridan boxabar bo'lish uchun va birinchi bo'lib eng xolis, eng texnik ma'lumotlarga boy obzorlarni ko'rish uchun Choynakning qopqog'i kanaliga obuna bo'lishni ham unutmang. Biz 200 ming obunachi degan chegaradan o'tdik va o'sishda davom etyapmiz. Bu uchun sizga kattakon rahmat. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, o'z hissangizni qo'shishni unutmang va biz avtomobilning tashqi ko'rinishini boshlaymiz sharhlashni. 230 millionga
LED оптика ва ko'rib turganingizdek faramiz juda ham bejirim ishlangan va Kia'ning bundan oldingi modellarining farasini ozgina eslatib yuboryapti. Mening teoriyam bor. Bilasiz buni yaxshi, Xitoy avtomobillari bu konstruktor degan qaysidir modeldan, qaysidir omadli modellardan kerakli va insonlarga ma'qul bo'lgan narsalarni olib o'z avtomobillariga integratsiya qilishadi va men buni hech ham qoralamayman. Aksincha berishayaptimi, insonlarga yoqadigan foydali narsani berishayaptimi? Zo'r. Kunduzgi yoritish chiroqlari ikkita linzamiz bor. LED biri yaqinni yoritishga xizmat qiladi, ikkinchisi esa uzoqni yoritishga. Bu yerda tumanga qarshi degan tushuncha yo'q. Tumanga qarshi chiroq o'rnida zaglushka turibdi. Buni ham kechirsak bo'ladi. Axir bu yerda LED optika turibdi-ku. Buni yana nima kerak? Mana bu reshotkaga qarab esa nimaga avtomobilni Xitoyning Maserati'si deyotganimni tushunib bo'lgandirsiz. Mana bu yerda, ya'ni oldini ko'rish kamerasining zaglushkasi, bu yerda kamera yo'q, zaglushkasi o'rniga 3 tishli nayzani qo'yib qo'yadigan bo'lsak, trizubisni qo'yadigan bo'lsak, Maserati bo'ladi, qo'yadi. Buning ham o'ziga yarasha sababi bor, chunki avtomobilning dizayni ustida familiyasi ismi esimdan chiqib qoldi. Italiyalik dizayner bosh qotirgan. Italiyalik dizayner aynan Maserati va Alfa Romeo'ning dizayni ustida ishlagan inson va bu yerda ana o'sha Italiya notkalarini sezishimiz mumkin. Pastki qismimizda esa yana bir radiator panjarasi bor. U ham albatta funksional. Chunki avtomobil kapoti ostida mavjud bo'lgan texnik tafsilotlarni bilganingizda nima uchun pastiga reshotkamiz kerakligini o'zingiz fikr chiqarib olasiz. Kapotimiz ustida esa ko'rib turganingizdek kattakon bo'lsa ham, lekin juda ham bejirim va did bilan ishlangan Jack emblemasi turibdi. Agar bilsangiz, kommentariylarda Jack abbreviaturasi nimani anglatishini yozib keting. Lekin uni ostidan karbon stilida fon berib, juda ham chiroyli ish qilishgan. Radiator panjaramizning atrofidagi xrom ramka esa o'ziga xoslik berib turibdi va qisman faramizni boshlanishini boshlab berayapti va mana bu zaglushkalardagi xrom element ham o'sha zaglushkaning o'zi ham menimcha ancha-muncha chiroyli elementlar. Biz esa astalik bilan avtomobilning yon qismini sharhlashga o'tamiz, chunki u yerda ham qiziqarli narsalar yetarli. Avtomobilning siluetiga, ya'ni shakl shamoyiliga yon tarafdan baho bering. Menimcha juda ham bejirim va orqa qism adashmasam Ford Mondeo'dan ilhomlanib yaratilgan avtomobil. Yon ko'zgularimizni ko'rib turibsiz, ular avtomatik taxlanish, isitish funksiyalar bilan va albatta qayrilish chiroqlarini dublikatori, ya'ni qaytaruvchi funksiya bilan chiroqlar bilan jihozlangan. 17 dyumli quyma, ikki rangli qora va shlifovanli metal, ya'ni chaqlangan metal rangida ishlangan disklarimiz juda ham bejirim va 5ta boltda qotiriladi. Demak, siz jahon standartiga mos bo'lgan disklarning istalganini olib avtomobilga qo'yishda hech qanday qiyinchilik sezmaysiz va ular 215/50R17 shinalari bilan jihozlangan. Siz esa keyinchalik o'zingizning didingizga mos disklarni tanlashingiz mumkin, lekin men bunda ham ortiqcha ehtiyoj sezayotganim yo'q va ko'rib turganimdek, men o'zim guvohlik berayotganimdek, ushbu avtomobilga ushbu disklar juda ham mos tushgan. Men esa sizlarni orqa g'ildiraklarga taklif qilmoqchiman. Buning ham sababi juda ham oddiy. 230 million, ya'ni 21 ming dollar. O'zbekistonda ba'zi avtomobillarda 21 ming dollarga ham orqada diskli tormoz tizimi yo'q. Bu byudjet sinfi deb tavsif bersak bo'ladi. Sababi O'zbekistonda 21 ming dollar juda ham qimmat avtomobillarning segmenti emas. Milliy avtomobil ishlab chiqaruvchini biz chetga surib turibmiz. Biz import qilinayotgan avtomobillar haqida so'zlashayapmiz, do'stlarim. Yana bir e'tibor berishimiz kerak bo'lgan jihat mana bu xrom liniya. U oynalarning pastki liniyasida davom etadi va mana bunday qilib orqa qanotimizga qo'shilib ketadi va avtomobilning siluetiga o'ziga xoslikni bag'ishlab turibdi. Ko'rayotganingizdek, eshik ruchkalarining yuqori qismida ham xuddi shunday xrom elementlar bor va avtomobilning umumiy dizayni qo'pol qilib aytganda, mandan ketguncha, egasiga yetguncha yoki ja qancha oylik beryotuvdilaring degan fikrlar bilan chizilmagan, balki mehr bilan chizilgan. Italiyalik dizaynerga yana bir bor rahmat. Sizlarni avtomobilning orqa qismiga taklif qilaman va hayron bo'lishga shoshiling. Sababi avtomobilning orqa qismi
бюджет сыныфыдагы автомобиль үчүн жүдә хам яны бежирим ишленген. Бу мана өзиге ром кып койбатты. Хытайлыклар неме кыласызлар өзи? Немеге адамны алдап койбасызлар бунага? Немеге өзиңизге тартып койбасызлар? Неменин хисабыга? Неме энди Европадан дизайнер алып келдиңиз болдумы? Хисабмы? Хаммасы чыройлы чөткеймы? Майлы, ташкы дизайн хакыда хоз гаплашып алдык. Салонда баттар боласызлар, бору. Көрүп турупсызлар, габарит чырокларыбыз аркада моно кош деярли, лекин мана бу Jack эмблемасы жүдө хам дизайнга мос ва мутаносип ташкарыга чыгарылган, яны объёмный, яны хажимли кылып ишленген ва бу жерге эч канакасыга ану коңкага окшоп кирип калмаган. Жүдө хам мутаносип түшкөн десем, менимче менин фикримге кошуласыз, агар видео силерге бу нерсени узатып бере алган болсо, агар видео силерге мен көрүп аткан нерсени узатып бере алмайткан болсо, Jack автомобилдерин, айнан J7 автомобилин расман Өзбекстанга алып келип, сертификациядан өткөзүп, толук сервис ва кафолат муддаты менен сатыйткан Шарк Моторс автосалонуна мархамат. У жерге келесиз, автомобилди көрөсүз, раң палитрасында 3 азырча раң бар ва 1 позиция бар. Топ позиция, яғни фул позиция бар. Келесілі, автомобилді көресілі ва 21500, бүгінгі курс бойынша албатта доллар хисобидан ушбу автомобилни харид қилишингиз ва агар қизиқ бўладиган бўлса, биз видеомизни тавсифида қолдириб кетган телефон рақамлари орқали мулоқотга чиқиб, қўшимча маълумотларни олишингиз мумкин. Биз эса автомобилнинг энг ўзига хос қисмига ўтамиз. У ҳам бўлса юкхона. Сабаби айтдим, у ўзига хос кузовда ишланган, яъни лифтбек. Ўзбекистонда расман сотилаётган нечта лифтбекни биласиз? Октавия ҳали ҳисобга кирмайди, сабаби у ҳозирча йўқ. Сентябр ҳолатига 2021-йил у йўқ. Хўш, Акмал, у яққа қочма, бу яққа кет. Кўрсат, қанчалик котта эшик? Бу эшик, бу қопқоқ эмас, бу уже эшик, сабаби бу ерда ойна бор, каттакон юкхона бор. У жерге бемалол сыкса болады. Мен полканы алып ташласа ютып алса ҳам болады. Ва юклаш юзаси жуда ҳам катта. Нимани ҳисобига? Жуда оддий. Агар бунақасига юклаётган юки сиғмаса, у бунақасига сиғади. Кўраётганингиздек, бўйига эшик энига нисбатан каттароқ. Ва табиики лифтбек бўлганини ҳисобига, ҳа. Битта нарсани айтып кетишим керак, автомобилда сервопривод йўқ, электропакет йўқ, лекин мана бу заглушкага битта қаранг. Заглушка борми? Демак, қайердадир, Хитойда мана бундай сервопривидли, яъни моторчик ёрдамида ёпиладиган эшикка эга бўлган, олдида, яъни олди радиатор панжарасида ҳам заглушка кўргандик камераны ўрнига. 360 градуслик камерага эга бўлган Jack J7 автомобиллари йўлларини кезиб юрибди. Умид қиламизки, агар автомобилнинг сотувлари Ўзбекистонда омадли ва яхши бўладиган бўлса, балки бизга ҳам худди шундай full option қўшимча мана бунақа сервопривидга ва 360 градуслик камерага эга бўлган автомобиллар келади. Агар ҳозир 21500 бўлса, ўтта хоп, майли 2-3 минг доллар қўшилса, ана ўшанга арзиди. Мен шахсан харид қилган бўлар эдим. Yukxonamiz hajmi 500 litrdan oshiqligi aniq. Mana bu yerda setkali cho'ntak bor. Mana bu yerda nimjongina bo'lsa ham lampochka bor. Uni ko'rayotgan bo'lsangiz kerak. Bu qismda avariyaviy uchburchagimiz bor. Uni qaytib joyiga yopib qo'yamiz. Falshpol ostida esa ko'rayotganingizdek zapaskamiz bor va u dokatka to'la hajmli emas va quyma disk emas. Uning ostida баллонни чиқарсангиз дамкрат ва баллон ключи, яъни калити бор. Хуллас, шунақа қизиқарли автомобил. Мана бу ерда эса кўраётганингиздек секреткамиз бор, яъни дискнинг қалпагини ечадиган секретка. Хўш, мана бу ерда буксировочный крюкимиз бор, яъни буксировка қилиш учун автомобилни ёки у ёрдамида бир нарсани тортиш учун торта олсангиз албатта, чунки майли, сирни очмай тураман, техник қисмига ўтганимизда гаплашамиз. Хуллас, компоновка жуда ҳам яхши. Ҳозирча мана бунақа резина вставкага эга бўлган, қўл сирпаниб кетмайдиган ручкага қўлимизни тиқиб, ушбу эшикни майин ва юмшоқ ёпишимиз мумкин. Хуллас, ҳозирча
faqat pluslarni ko'rayapman, lekin ishonchingiz komil bo'lsa, agar minuslar bo'ladigan bo'lsa, men ularni albatta sizlarga e'lon qilaman. Ha, aytgancha optika borasida men sizga aytib o'tishim kerak bo'lgan narsa, qayrilish chiroqlari galogen, qolgan qismimiz hammasi LED, lekin qayrilish chiroqlarimiz galogen. Solishtirish uchun xuddi o'sha Kia K5 va Hyundai Sonat avtomobillarida ham xuddi shunday standart bo'yicha ish olib boriladi. Hamma qism LED diodlardan iborat, lekin qayrilish chiroqlari galogen. Xullas, nima demoqchiman? J7 ga aynan mana shu kamchilikni menimcha ko'z yumib kechirib yuborsak bo'ladi. Sababi undan ancha qimmat bo'lgan avtomobillarda ham xuddi shunday prinsipda ish olib borilmoqda. Do'stlar, 230 million so'mga siz anana va eng modniy bo'lgan narsa albatta nahang suzgichi shaklidagi antennani qabul qilib olasiz va xuddi Malibu 2 dagi kabi ko'rayotganingizdek tashqariga chiqib turadigan 3-chi stop chirog'ini qabul qilib olasiz. Menimcha juda ham bejirim va bozor uchun ayni muddao bo'lgan ikkita yechim. Uni-buni qo'y. Eng qimmat mashinadan bitta glushak chiqib turadi-da, anonisi falshivi bo'ladi. Ikkala glushitel ham diffuzori dekorativniy emas. Ikkalasi ham funksional va umumiy bankaga kelib ulanadi va bitta trassa bilan keyin dvigatelga qarab ketadi. To'g'riroq, teskari dvigateldan bitta trassa keladi, banka ikkiga bo'linadi va ikkala diffuzor rabochiy. Demak, bu yerda aldakasim degan narsani o'zi yo'q. Sal teparoqda esa biz mana ko'rayotganingizdek parktroniklarga duch kelamiz. Demak, orqa qismda qanaqadir noqulayliklar sezmaysiz. Jack emblemasini ostida esa mana bunday orqani ko'rish kameramiz bor va men test drive vaqtida o'zim guvoh bo'lishga ulgurdim. U sifat jihatidan yaxshi, qoniqarlidan yuqori. Biz esa avtomobilni tomosha qilib bo'lib, uning saloniga sayohatimizni boshlaymiz. Yo, bismillahir rohmanir rohim. Qani? Yo, Akmal. To'xta, oldin 21 ming dollarlik mashinani lukini ochamiz. Ochib oldik. Yorug'lik yetarlimi senga? Molodets. Yorug'lik yetarli bo'lsa, endi bu yoqdan aylanib kel, yana maqtanadigan narsalar bor edi. Nimaga bu yoqdan seni chaqirdim? Eshikni obshivkasiga bitta e'tibor berasan. Muxlislarimizga maksimal darajada yetkazib berishga harakat qilasan, chunki bu summadagi segmentdagi avtomobilli eshigi deyarli to'liqligicha mana qo'l tegadigan qismlari charm bilan, sun'iy bo'lsa ham charm bilan ishlov berilgan, juda ham yoqimli rangda kombinatsiyada charmga nisbatan ip bilan strochka berilgan, ma'mul svetomuzika deyman buni, podsvetka demayman, svetomuzikaga bitta e'tibor ber, qanaqa chiroyli qilingan. Buni sozlamalarini hozir ko'rsataman, bu to'liq sozlanadi, to'liqligicha sozlanadi. Eshik kartining pastki qismi albatta an'anaviy qattiq plastikdan, sababi juda oddiy, oyoq tegishi mumkin bo'lgan, qirilishi mumkin bo'lgan qismga charm qilish hech qanaqa mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Kerak bo'lsa albatta bu yog'ini laminatsiya qildirib olinadi. O'zbekistonda bu juda ham oson amalga oshadigan ish. Dinamiklar bor, hech qanday premial audio tizim yo'q. Endi 21 mingga premialni audio tizim ham xolisilami? Nima qilay? Harman Kardon qo'ydirib beraymi? Yo, yo. 6 ta dinamik bor, buni o'zi yetarli. Tovushi sifati quloqni og'ritmaydi, juda ham normal desa bo'ladi. Hech narsa pirillamayapti, hech narsa zirillamayapti, yaxshi. Xo'sh, oynani ko'tarib tushirish bloki, ya'ni stiklopodyomniklar bloki juda ham standart va faqatgina haydovchi eshigining oynasida avto down bor, avto up ham yo'q. Faqat pastga avtomatik tarzda tushishi mumkin. Bu ham reski tushirish kerak bo'lgan momentda ko'tarish kerak bo'lsa, oxirigacha mana ushlab turish kerak. O'zi avto down menga akademik podskazka qildi. Avto down bu tizimni ishlab chiqargan odam down, chunki nimaga hatto bit shu oynaga qo'yding, mayli bittasiga qo'yding eshigini. Shuni tepaga ham avtomatik chiqaradigan qilib relay qo'shib yorsa bo'lmaydimi? Qanchaga qimmat bo'lib ketadi mashina? Xo'sh, yon ko'zgularimiz haqida tavsif bergan edik. Ularning regulirovkasi mana bu qismda, faralarning regulirovkasi, ya'ni baland past qilishimiz mana bu rolik ostida va charm bilan, xuddi o'sha sun'iy charm bilan ishlov berilgan rulimiz mana ko'rib turibsiz ko'z oldingizda va uni sozlamasi faqat yuqoriga va pastga va menimcha bu segmentda, bu narx segmentda buning o'zi yetarli, eng yoqimli qismi. Ay.
o'xshamadi. Mayli, rulni ochib ko'rsataylik sizlarga to'liqligicha. Bu press park emas, bu biz avtomobilni kuch bilan yulib olib chiqib ketdik avtosalondan. Hali raqami yo'q avtomobilni. Mana mamnaqa reshotchka, ana qisqa tyunerlarimizga podskazka, mana mamnaqa rulni pastki spitsasini orasiga reshotka qo'ysa bo'ladi, panjaracha qo'ysa bo'ladi. O'ziga xos tuning ideya uchun ozgina otib yuborishni unutmanglar. Ko'rayotganingizdek ozgina knopkalarda kasha bor, sababi juda oddiy. Cruise control bu yoqda, lekin audio sistemani treklarini orasida ko'chish mana bu ikkita tugmada. Ovoz mana bu yoqda, ya'ni tovush, audio sistemani tovushi bu yoqda, trubkani ko'tarish, qo'yish bu yerda, bunisi esa mana bu tepadagi ikkita va mana bu joystick, bu bort kompyuteri boshqarish tugmalari. Xullas ozgina kasha bor. Nima uchun mana bu ikkita tugma bu yoqda emasdi? Bu bu yoqda emas. Bilmayman. Lekin u yog'i undan ham qiziq. Strochkani ko'rsangizlar, torpeda to'liqligicha yumshoqqina materialdan ishlangan. Mana bu qismda xuddi o'sha charmdan, suniy bo'lsa ham charmdan ishlov bor va strochka butun salon bo'ylab, patologimiz oq, lukimiz bor, chiroqlarimiz ko'rsangizlar bor, juda ham yaxshi ochochnikimiz bor. Mani tanimasizlar? Men Sherzod Jalolovman, Choynakning qopqog'i avtoblogining muallifiman. Achkisiz qalay ko'rinishim, kommentariyada fikrlarni qoldirib ketinglar. So'kish yo'q. Ochochnikka ozgina barxt bilan ishlov berib yuborishsa bo'lardi. Mayli, uni o'zimiz qilib olamiz. O'rganib qolganmiz. Ko'p narsani o'zimiz qilib olishga hali qilib oladigan narsalar haqida yana gaplashamiz, chunki biz faqatgina pluslarni emas, minuslarni ham aytib beramiz. Akmal bu tarafdan o't, biz multimedia sistemasini o'rganib chiqamiz. Ha, aytgancha 21500 ning ichiga yana nimalar kiradi degan savolga javob berib ketishim kerak. Axir bu adolatdan bo'lar edi. Farlarimiz avtomatik tarzda, ya'ni ana kuni menga juda qiziq nomini aytishdi. Bu datchik, shom datchiki bor ekan, ya'ni shom tushi bilan farlar o'zi avtomatik tarzda yoqilar ekan. Dvorniklarimiz avtomatik tarzda yoqiladi. Bu ham juda yaxshi yangilik va mana bu bejirin kichkinagina deflektorchalarga e'tibor beringlar. Ularni sozlanishi odatiy, yopildi, ochildi, tepaga, pastga, yonga sozlama juda ham ergonomichna joylashganda o'rtada. Xo'sh, markazda 10 dyumdan oshiq hajmga ega bo'lgan va avtomobilimiz saloniga juda ham mutanosib joylashgan display. Ko'rayotganingizda jismoniy tugmalar ko'p emas, lekin barcha asosiy sozlamalar aynan shu yerda. Va sizga aytishim mumkin, displaying o'tkliki, ya'ni men uni bosganimda sensorning javob qaytarishi juda ham zo'r darajada. Chunki men bu narxga bunaqa o'tklikni kutmagan edim. Ko'rayotganingizdek, barcha narsa juda ham yaxshi ishlamoqda va eng muhimi barchasi rus tilida, rusifikatsiya bor, hammasi zo'r. Qaranglar, bizda video registrator ham bor ekan, ya'ni встроенный video registratorimiz bor. Agar hammasi rost bo'lsa va menyu meni aldamayotgan bo'lsa, mana bu yerda video registrator bor va siz unga faqatgina fleshka qo'shishingiz kerak bo'ladi. Hozir tashqaridan o'tib qarab chiqaman. O'tirib tur. Ana xalos, meni bu avtomobil yana bir bor hayron qoldirdi. Video registrator bor. Zavodskoy 21500 ga. Mazzami? Uf. Система Bluetooth, автоматическое подключение, вахоказо, тоуш настройкалары, персонализация, регулировка яркости, выбор обоев, яни дисплей деги, выбор режима ожидания, вахоказо нарсалар. Хуллас созламалар жуда хам көп, асоси созламалар. Система худди ўша нарсаларни повтори, Bluetooth тўғридан тўғри киришингиз мумкин. Мана бундай қилсангиз, катта кенгайтирилган менюга ўтасиз, бу ердан масалан давление в шинах, ko'rayotganingizdek, bizda g'ildiraklardagi bosimni nazorat qilish, bosimdan tashqari temperaturani ham nazorat qilish imkoni bor. Nahotki 21500 ga. Men emotsiyalarga berilib ketyapman, lekin aslida ham shunaqa-da, nimaga bunaqa maza? 3 rejim, harakatlanish rejimlari bor, komfort, standart, sportivniy, принудительный спортimiz bor. Qaranglar, mana dvorniklarni yoqib qo'yishingiz mumkin, zvuk i svet, faralarning yorqinligigacha sozlashingiz mumkin, uyga kuzatib qo'yadigan yorug'liklarni sozlashingiz mumkin, rejim vojdeniya sportivniyligini tushunib oldik, turli tuman narsalar bor, qo'yilmasizlar, любойni tanlashingiz mumkin, mana qilib abo'ylarni tanlashingiz mumkin, вообще o'tklikni ko'ryapsizlar, время, прочее, регион, Европа, hamma narsani tanlash mumkin. Eng qizig'i atmosferniy svet, boyga eshikdagi podsvetkani, настройкаларini ko'rsataman degandim, akmal qayt displayga.
avvalambor ishlash rejimini, ya'ni doimo yoqib turish rejimiga qo'yishimiz mumkin. Dixaniya, ya'ni nafas olib turadi, yonadi, o'chadi, yonadi, o'chadi. Muzikalni ritmga qo'yishimiz mumkin. Avtomobilni musiqa qo'yishingiz bilan u sveta muzika sifatida ishlaydi. Bekorga sveta muzika deganim yo'q, rang tanlashimiz mumkin. Xohlagan rangimizni tanlashimiz mumkin. 223, 223 deysizlar. Jack J7, если что, mana bu yerda ham xuddi shu narsalar bor. Bemalol ranglarni o'zgartirishingiz mumkin va o'z didiliga qarab rang tanlashingiz mumkin. Bemalol. Keyingisi tema. Tema deganimda sizlar aboy tanlamasdan, balki umumiy temani tanlashingiz mumkin. Ana o'sha temaga qarab podsvetka ham o'zgaradi. Menimcha aboylar ham o'zgarishi kerak. Xullas, juda ham yoqimli regulirovka, yorqisi, yorqisi ko'tarishimiz mumkin ekan-ku. Ana Akmal, ana endi videoga ol. Maza qilsang-chi. Переключение безопасного режима. Переключатель безопасного режима. Бюагоны энди узиле билуаласыла. Манымча иши очканда кызыл яныши айнан безопасный режим. Заманави Европа автомобиллерден мавжуд боген. Деярли хамен арсы бар. Мобильный интернет. Подключить использование USB кабеля. Включите EasyCon на вашем телефоне. Скачать ап. Хатто телефонизы навигатор сфатыда бюагка улашиз мункун. Ва бу махсус. Ilova yordamida ulanganida bemalol navigator ila bormi boshqa ilami hamma narsani chiqarib beradi. Ho? A? A, nima deding? Mana mana shu kanalga kirasizlar. Obuna bo'lib qo'yasizlar, hammasi cho'tki bo'ladi. Xullas, bu degani bemalol mana buni qilib navigatorlarni ham ishlatishingiz mumkin va ularni aynan avtomobilni monitoridan to'g'ridan-to'g'ri ishlatishingiz mumkin va ha deb telefonga murojaat qilishingiz shart bo'lmaydi. Bu esa juda katta qulaylik va afsuski bundan bir va bir necha barobar qimmat ba'zi avtomobillarda ham shunday imkoniyat yo'q. Jack J7 bizga juda ham yaxshi yangiliklarni ulashmoqda. Biz esa menimcha multimedia tizimi bilan tanishuvimizni shu yerda to'xtatamiz. Bo'lmasa bu to'g'ridan-to'g'ri Jack J7 ning reklamasi bo'lib qoladi. Biz esa uning minuslari haqida ham gapirishimiz kerak, lekin ularni uchratamiz. Albatta, ular bor va ular haqida gaplashamiz. Monitorimizning ostida bizda mana bunday telefonni USB orqali ulash uchun port bor va albatta quvvatlovchi, 200 batareyamizni to'ldirib beruvchi port bor. Kompressor changizni ulashingiz uchun prikurivatель tipidagi rozetkamiz bor, 12 voltli. Sal pastroqqa tushadigan bo'lsak, Black Piano, ya'ni royalni lak qop-qora royalni lak bilan qoplangan mana bunday panelimiz bor. Unda biz uchun ananaviy bo'lgan PRND tipidagi uzatmalar qutisining selektori va qutining selektorining osti mana bunday sun'iy charm bilan yopilgan start-stop tugmamiz bu yerda. Albatta, start-stopni ishlatishimiz uchun mana bunday kalitlarimizdan biri salonda bo'lishi kerak va yoningizda bo'lsa, albatta, haydovchi eshigida joylashgan Keyless Go funksiyasidan ham foydalanishingiz mumkin. Har gal uni bosishingiz shart emas. Avariyaviy chiroqlarimiz mana bu yerda. Stabilizatsiya tizimini o'chirish tugmamiz mana bu yerda joylashgan. Sal pastroqda 21500 dollarga bizda mana bunday elektron qo'l tormozi bor. Elektron qo'l tormozining jufti avto hold funksiyasi bor. Mana bu yerda bilmayman qanday telefonni sig'dirish mumkin, lekin telefon uchun maxsus mana bunday narsa bo'lishi mumkin. Yo, chexolni olsam ham sig'sa, nimaga men chexolni har gal bu yoqqa o'tgan, sovutgan olib turamanmi? Ikkita podstakanikimiz bor. Ular rezinalangan bo'lsa yomon bo'lmas edi, lekin boriga shukr. Xo'sh, mana bu yerda ko'rayotganingizdek, men lashlushlarimni joylab qo'yganman. Plastik, lekin barxiti faqatgina pol qismida mavjud bo'lgan barimiz bor. Barning ustida xuddi o'sha umumiy rangdagi charm va strochkali qopqog'imiz bor va hammasi qulay. O'rindiqlarning shakliga e'tibor bering. Ularning shakli xuddi mening elektromobilimdagi kabi kovsh sifat, ya'ni sport o'rindiqlariga juda ham yaqin. Podgolovnik butunlay o'rindiq bilan birga ishlangan. Perforatsiya qilingan tana bilan kontaktdagi qismlar mening avtomobilimda aynan shu narsa yetishmaydi, chunki terlaganingizda mana shu qism nafas olib sizning kurak qismingiz va sonlaringiz, orqangiz terlamasligini ta'minlab beradi. Ana endi ayanchli holatlarni boshlaymiz. Avtomobil o'rindiqlari to'liqligicha mexanik boshqaruvda va 21500 dollarga shuncha funksiya olib, shunisiga ham yig'lasak qandoq bo'lar ekan. Bu yaxshimi yomonmi? Kommentariyalarda yozib keting, lekin o'rindiqlar boricha shu. Ular shunaqa
Lekin meni xursand qilgan taraf shuki, o'rindiqlar kombinatsiyada emas, ya'ni qisman tekstil, qisman charm emas, to'liqligicha charm, faqatgina mana bunday ish qilinadigan qismda, hech kim ko'rmaydigan qismda tekstil element bor. Bu ko'proq praktichnost, ya'ni amalda qo'llash uchun osonroq bo'lishi va o'rindiq shikast yemasligi uchun qilingan narsaligini bilamiz, lekin o'rindiqlar juda ham yaxshi. Joylashish qulay, sozlamalar diapazoni keng, mexanik boshqaruvdagi o'rindiqlar uchun xullas hammasi yaxshi. Biz esa avtomobilning ikkinchi qatoriga sayohatimizni boshlaymiz. Birinchi qatordagi o'rindiq men yalpayib ketishim uchun sozlanganini hisobga olamiz va liftbackning orqa qismiga ikkinchi qatorga joylashib ko'ramiz. Orqa tarafdan ham xuddi men avtomobilimdagi shakl shamoyildagi o'rindiqni kuzatamiz. Xo'p, tizzalarim uchun joy yetarli, salkam 1.90 bo'yiga ega bo'lganini yana bir marta eslatib o'taman. Bu maqtanish emas. Siz baho berishingiz uchun agar mikrolift bo'lsa, mikrolift ham bor. Dnevnoy svet, ya'ni kunduzgi yorug'lik elementi bor. Nima kerak yana? O'rtada podgolovnik bor. Bu ko'pincha pulga keladigan funksiya. O'rindiq ham juda yoqimli. Mana 30 000 dollarlik elektromobilimda yo'q, podlokotnik bor, podstakanik bor, mana bunaqa rezinali, fiksatorli. Agar bu avtomobilning juda bo'lmaganda ikkita oldi o'rindig'ida podagrev demayman, abduf bo'lganda va ular elektron boshqaruvda bo'lganda bu avtomobilni birinchi bo'lib o'zim yugurib borib sotib olgan bo'lardim. Ikkinchi qator uchun deflektorlarni ko'rib turibmiz, USB portlarni ko'rib turibmiz, yoki USB portlar yo'qmi? Ular bor-ku. Ha, ular zaglushkali ekan, rezinali zaglushkada ekan, chang to'lmasligi uchun. Texnologiyalar nima ham derdik? Kichkinagina mamti fortichkani bitta ko'rsat. Endi dizayn albatta, lekin kichkinagina fortichka bor. Qiziq, agar uni tonirovka qilsam, orqa labovoyga qo'shib, gay yopishtiramikan? Kommentariyda yozib ketinglar. Mabodo Amirsoyga qishda chiqib o'zi uchaman desanglar, nima qilish kerak bo'ladi? Hozir ko'rsataman. Mana bunaqa qilish kerak bo'ladi va bagajnikka to'g'ridan to'g'ri yo'l ochiladi sizga va bir narsani aytishim mumkin. Endi tushuninglar-da, bu yerda liftback-ku. Hozir bagajnikni ochsam agar polnisi mana mashyo hammasi yukxonaga aylanadi. Mazzami? Birinchi mana bitta hech qanaqa polka bizga yordam bermaydi, bu polkani olib tashlash mumkin. Zo'r. Xullas yuk tashishga ham ishlatvorsa bo'ladi, vaqti kelib qolsa mehnat ham qilaveradi mashina, farqi yo'q. Ikkinchi qator bo'yicha yetarli, test drive ga chiqishdan oldin sizlarga avtomobilni texnik tafsilotlarini tushuntirib beraman, unga ham bitta maza qilib yuborasizlar. Ketdik. Texnik tafsilotlarni ananalardan chetga qochmagan holda tirg'ovchli kapotni ochib, otash kurakni tirab davom ettiramiz. Xo'sh, kapot osti juda ham ergonomik va chiroyli tashkillashtirilgan. Motor, akkumulyator, qolgan qismlar juda bir bejirim joylashtirilgan. Bir xil avtomobilni ochsangiz, naqa bo'yotgan bo'ladi, unaqa emas. Bizning ko'z oldimizda qancha topinglarchi? Qancha? 1.5 litr hajmga ega bo'lgan kichkinagina turbinali dvigatel bor va u 136 ot kuchi quvvatiga ega. Eshitishim bo'yicha Xitoyda ushbu dvigatel 150 ot kuchi quvvatini beradi. Demak, deforce bo'lgan. Deforce bo'lganmi? Demak, forsirovat qilish ham mumkin. Bitta proshivka yozilsa hammasi zo'r bo'ladi, lekin bunga hali proshivka yozib beradigan odamni topish kerak. Dvigatel bilan juftlikda diqqat, adashmasam 6 pog'onali variator korobkasi, variator avtomatik korobkasi ish olib boradi. Uning effektivligini men shaxsan tekshirib ko'rdim, lekin albatta test drive vaqtida uning nima uchun effektiv, nimasi yaxshi, nimasi yomon degan savollarga albatta javob berib ko'rishga harakat qilamiz. Oldida ananaviy Macpherson, orqada esa yana bir marta diqqat qilamiz. Mustaqil podveska. Mustaqil podveska. Seltis bormi? Kreta bormi? Aksent bormi? Menimcha Elantrada ham xuddi shu. Bu segmentdagi bundan qimmat avtomobillarni ko'pchiligida, deyarli hammasida balka, tushunasizmi? Balka juda bo'lmaganda yarim mustaqil. Bu yerda bo'lsa mustaqil
подвеска орқада бу дегани орқада ойлинглар кетиётганда ҳар битта нотексликда Ўзбекистонда йўллар афсуски идеал ойна текс эмас. Ҳар биттаси сакраб, ичлиги тўқилиб, узоқ йўлларга чарчаб хориб бориб келишмайди. Бу дегани орқа қаторда ҳам, иккинчи қаторда ҳам пассажирлар маза қилиб ҳаракатланади дегани. Рулимиз табиики электрон кучайтиргичда, яъни электрический усилитель руля билан жиҳозланган ва менимча боига пастдаги панжара ҳақидаги саволингизга ҳам жавоб бера олдим. Интеркулер масаласи бу ерда тўғри тақсимланган. Хўш, вариатор билан жуфтликда ишлайдиган 4 цилиндрли двигателимиз мавжуд. Ушбу двигател эшитишим бўйича қандайдир илдизи билан бориб Mitsubishi авто ишлаб чиқарувчисига, япониялик авто ишлаб чиқарувчига бориб тақалади ва бу унинг ишончлилиги ҳақида қандайдир шама қилади. Бу нарсани факт ва унга ишониш керак деб мен олдиндан ҳеч нарсани тасдиқламоқчи эмасман, лекин ҳар бир двигателни қанча яшаши, сизга қанча сифатли хизмат қилиши бу ўзингизга боғлиқ нарса. Табиики, турбинали двигателга сиз 92-чи бензиндан пас бўлган октан рақамига эга бўлган бензинни қуя олмайсиз. Уни арзон ва сифатсиз мой билан боқа олмайсиз. Мойни сифатсизни қуйдингиз дегани тез орада двигател жон беради ва сиз кейин мана Хитой яхши ишламайди, яхши мотор қила олмайди, етиб келди, капремонтга тушдим ёки моторни отиб юбордим, менга қўйдим бўлади. Бунақа бўлмаслиги учун доимгидек мен сизларга Фукс линейкасидан турбинали двигателлар учун D1 таснифидаги супер синтетик титан присадкалар асосида яратилган Германияда ишлаб чиқарилган. Энг муҳими, асл Германияда ишлаб чиқарилган ва Тарага Германияда қуйилиб, Ўзбекистонга олиб келинаётган сифатли мойни маслаҳат бераман. Сабаби жуда оддий. Ушбу мой исталган ҳаво ҳарорати шароитларида двигателингизни ҳимоя қилади. Бу дегани сизлар қишда турбинали двигателлар шундай ёқасизлар, онгача санисизлар, ҳайдаб кетаверасизлар. Чунки мой қуйилиб қолмайди, цилиндр деворларини тарк этмайди. Ёзда эса суюлиб кетиб, уни цилиндр деворларини, яъни поршин билан ишқаланиб, задирлар пайдо бўлиши, яъни ариқчалар пайдо бўлишини, кейин двигател мой ишини, бензин расход кўтарилишини олдини олади. Бу ҳаммаси текширилган. Кейин автомобилни бошқариш манерангизга қараб 3%дан 5%гача сизларга двигателингизни ёқилғини иқтисод қилиш имконини беради. Хуллас шунақа экан, турбинали двигател харид қилдингизми? Айнан Фукс титан суперсинтетик D1 таснифидаги мойи қуюшни унутмайлар. А чойнакнинг қопқоғи промо коди билан эса сизлар бу мойга 10% чегирма олишингиз мумкин бўлади. Видеони тафсифини яхшилаб ўқисангиз, қатта борлиги телефон рақамлари билан район-районга бўлиб ёзиб қўйганман. Барака топкурлар, киринглар, фойдаланиб қолсангизчи. Тем более, мамуни ўчирсангиз, рестартни машинасига эга бўла оласиз. Эшитишим бўйича 7-ноябр куни ўша машина ўйналармиш. Тест-драйвер бўтда бошлайдиган бўлса, шовқинни қара, ойнани ёпамиз. Климат контроли мана мана битта настройка қиламиз. Қара, мультимедиа дисплей пастки зонаси шундоққина климат контроль учун жавоб беради. Xohlasang peshanangga, xohlasang og'zingga, xohlasang oyog'ingga yo'naltirib qo'ysang bo'ladi. Xo'sh, ikkitasini baravar tanlay olasan faqat bizga peshanaga va og'izga qilib qo'yilik. Bu kerak emas bizga. Nima deding? Peshanaga bo'ladi. Shunda bizga mikrofonga ham xalal bermaydi. Xullas, bir zonali klimat kontrol, o'zi oramizda davolam yo'q, nima kerak ikkita zona. Do'stlar, тест драйвни бошладик. Биринчи бўлиб эътибор берадиган нарсамиз турбинали автомобилда шахсан мен учун бу турбаяма. Турбаяма унчалик ҳам сезилаётгани йўқ. У мавжуд, уни йўқ деиш мумкин эмас. Бу хато. Тахминан 2000-2500 обороттан кейин бу нарса умуман сезилаётгани йўқ ва биз анчагина чаққон ҳаракатланишни бошлаяпмиз. Энг муҳими автомобилни ҳаракатга келтириб олиш. Қозғалишда, албатта, тўхтаб турган жойингиздан қозғалишда турбаяма сезилади. Буни рад этиб бўлмайди. Аҳир бизда 2 литрли эмас, балки 1.5 литр ҳажмга эга бўлган камтарона двигатель. Автомобилнинг турли хил фишкаларини кўрсатиб бераман деб, энг муҳимлардан бири эсимдан чиқишига сал қолди. У ҳам бўлса, бизда табло ўрнига дисплейлиги ва барча маълумотлар рақамли равишда кўрсатилиб турилиши. Спидометр ҳам рақамли, тахометримиз ҳам айнан рақамли. Мана бунақасига шкала ёрдамида эмас, балки рақамлар ёрдамида двигателнинг оборотлари кўрсатиб берилаяпти. Биз эса
aynan variatorning o'zini tutish haqida suhbatlashsak. Sizga ma'lumki, biz uchun an'anaviy bo'lgan gidrotransformatorli avtomat korobka 60-70%gina dvigatelning foydali ish koeffitsiyentini g'ildiraklarga uzatib bera oladi. Qolgan 30-40% KPD, ya'ni foydali ish koeffitsiyenti asosan transmissiyaning o'zi tomonidan shesterenkalar va friksion disklarning paketlarini harakatga keltirish uchun sarf bo'lib ketadi. Variatorning nimasi yaxshi? U 90%gacha foydali ish koeffitsiyentini dvigatelni g'ildiraklarga bemalol uzatib beradi va bu orqali albatta yoqilg'ini iqtisod qiladi. Sizga xuddi elektromobildagi kabi pog'onasiz bir tekisda qo'zg'alishni ta'minlab beradi. Mana masalan, hozir qo'zg'alayapman, birinchi va ikkinchi uzatmalar orasidagi o'tishni men sezmayman. Siz ham xuddi shunday sezmaysiz va doimo bir tekisda sokin va nima desa bo'ladi, plavniy переходлар orqali siz harakatlanib ketaverasiz. Shuning uchun ham men uzatmalar qutisining nechta virtual nechta pog'onasi borligini aniqlik bilan ayta olmadim. Menimcha 6 ta, chunki odatda aynan variatorda 6 ta uzatma bo'ladi. Xo'sh, variatorning iqtisod qilishi va foydali ish koeffitsiyentini ko'proq yetkazib berish haqidagi ma'lumotlar bilan ulashdim. Endi solishtirishga keladigan bo'lsak, byudjet sinfidagi ko'plab avtomobillar allaqachon variatorga o'tib bo'layapti. Bunga masalan Lada Vesta, Lada X-Ray, Kia Seltos kabi avtomobillarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Bundan buyog'iga ham ko'plab avtomobil ishlab chiqaruvchilari odatiy avtomat korobkalardan voz kechishadi yoki robotga yoki variatorga o'tishadi. Variatorning ishonchsiz, ya'ni tez buziladigan korobka, uzatmalar qutisi degan tushunchadan voz kechish vaqti allaqachon keldi. Shunday ekan, biz uzatmalar qutisi mavzusini yopamiz va avtomobilning podveskasiga o'tsak. Boya aytganimdek, orqamizda mustaqil podveska, demak, har bir orqadagi g'ildiragimiz alohida harakatlanadi va bizga harakatlanishda va notekisliklarni kechib o'tishda anchagina yordam beradi. Mana hozir qattiqroq tormoz olish kerak bo'lgan vaqt va menimcha 4 tala g'ildiragimizda ham diskli tormozlar tizimi joriy etilgani bizga faqat qo'l kelyapti va avtomobilni mana hozir Akmal bilan tajribali Cobalt haydovchisi bilan maslahatlashgan holda shu fikrga keldikki, avtomobil Cobalt'dan yumshoqroq. Chunki Cobalt Gentra'ga nisbatan yumshoq, lekin lopillaydi degan xulosani sizga bemalol aytishimiz mumkin. Jack J7 esa Cobalt'dan ham yumshoqroq, lekin lopillash momenti yo'q. Demak, bu kattakon plus. Keyin boya kapot ostini ochganimda bitta narsaga e'tibor berdim-u, uni hozir etishga qaror qildim, chunki yo'lda harakatlanayotgan har xil vaziyat bo'ladi. Siz avtomobil notekisliklarga yoki yo'lsiz qismlarga tushib qolishingiz mumkin. Shunday ekan, avtomobilni xarid qiladigan bo'lsangiz, albatta unga paddon qo'ydirishingiz kerak. Bu siz avtomobilning mexanik uzillarini, bo'g'imlarini himoya qilishingiz uchun juda ham kerak, chunki zavoddan, ya'ni ishlab chiqaruvchidan paddon yo'q ekan va o'ylaymanki, buni albatta amalga oshirish kerak. Boshqaruvga keladigan bo'lsak, rulga avtomobil yaxshi quloq solyapti. O'z sinfi uchun, o'z narx kategoriyasi uchun juda ham yaxshi. Ya'ni manevrlar vaqtida avtomobil mening talablarimni to'liq qondirayapti deb aytishim mumkin. Avtomobilni dinamikasini tekshiradigan bo'lsak, keling dinamikanichi Instagram sahifamizga qoldiramiz va uni 0 dan 100 gacha tezlashishini men albatta Instagram sahifamizga, choynakning qopqog'i Instagram sahifasiga dragi moslamasi yordamida millisekundlargacha o'lchab eng yaxshi rezultatni joylab qo'yaman. Siz esa agar sizga Jack J7 ning aynan dinamik ko'rsatkichlar muhim bo'lsa, o'sha yerga o'tib bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. U yerda ham YouTube sahifamizdan farqli ravishda eksklyuziv kontent albatta sizni kutmoqda. Mana hozir svetoforda birinchi turibmiz, qo'zg'almoqchimiz. Cobalt va Spark'dan o'zib ketdik, lekin variatorning o'ziga xos tovushi bor, chunki uning ishlash prinsipi salgina o'zgacha, ya'ni po'lat kamar va ikkita konus simon shkif orasidagi uzatma o'ziga xos tutadi o'zini, ya'ni siz tezlashayotganingizda pog'onalarni sezmaysizda, lekin shovqin salgina ko'proq. Demak, avtomobilda shum izolyatsiya masalasi salgina ko'rib chiqish kerak. O'zi O'zbekistonda sotilayotgan avtomobillarning ko'pchiligida aynan shum izolyatsiya aziyat chekadi va biz uchun bu muammo emas. Biz o'z ko'nglimizdagi shum izolyatsiyani istalgan ustaxonada qildirib olishimiz mumkin va o'ylaymanki,
Akmal qanchalik Jack J7 ni Cobalt bilan solishtirib himoya qilmasin, shum izolyatsiya yaxshi ekan-ku, nimaga uni kamchilik sifatida ko'rsatmoqchi ekansiz demasin. 21500 dollarga men sal yaxshiroq shum izolyatsiya xohlagan bo'lardim. Juda bo'lmaganda motor va salon orasidagi shum izolyatsiyani e'tiborga olib aytib o'tishim kerak. Aynan shu kamchiliklar, bugun sanab o'tilgan kamchiliklar, ya'ni old o'rindiqlardagi abogrev yoki abduv funksiyasi, elektropaket, shum izolyatsiya kabi kamchiliklar bo'lmasa, avtomobilni bu narxga ideal deyish mumkin. Lekin kamchiliklarsiz avtomobil bo'lmaydi. Shu borada albatta lyuk mavjudligini, mana bunday multimedia tizimi mavjudligini, barcha narsa aynan shu display orqali boshqarilishini va displeyning sifatini aytadigan bo'lsak, bunda avtomobilning yaqqol ustunligidek ularni e'tirof etishimiz kerak, chunki bu narx segmentida sedanlar yoki liftbacklar orasida, liftback o'zi hozircha bitta rasman sotilayotgan, bunday imkoniyatni hech kim berayotgani yo'q. Xullas, Jack J7 pluslari, ya'ni ustunliklari, uning kamchiliklaridan ko'proq deb bemalol e'tirof etishimiz mumkin. Siz esa o'z shaxsiy fikringizni ushbu avtomobilning egasiga aylangan bo'larmidingiz, yo'qmi, albatta kommentariylarda qoldirib ketishni unutmang. Variatorimizda majburiy sport rejimi bor. Bu nima degani? Uzatmalar qutisini mexanik boshqaruvga, ya'ni uzatmalar orasida men o'zim boshqarib o'tkazishim mumkin bo'lgan rejimni yoqishimiz mumkin. Buning uchun transmissiyamiz rычагini, ya'ni uzatmalar qutisi selektorini o'ngga tashlashim kerak va u S rejimiga o'tadi va men tepaga uzatmalarni ko'tarishim, pastga tushirishim mumkin. Bunda men aynan dinamik ko'rsatkichlarni o'zim belgilayman. Abarotlar balandroq bo'ladimi, pastroq bo'ladimi yoki umuman sokin rejimda bo'ladimi? Bu narsa asosan uzoq masofalarga cruise kontrolni yoqib harakatlanayotgan vaqtingizda yoqilg'ini iqtisod qilishga yordam berishini sizga ta'kidlab o'tirishim shart emas. Cruise control va mana bunday mexanik boshqaruvda tiptronik tipidagi uzatmalar momenti nima uchun kerakligini siz juda yaxshi tushunasiz. Bizning avtomobilimizda, bugungi qahramonimizda bu narsa juda ham yaxshi realizatsiya qilingan. Xullas, shunday gaplar. Ha, juda ham qiziqarli avtomobil. Narxiga berilayotgan opsiyalar, funksiyalar juda ham boy. Menimcha, agar siz obzorimizni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, xuddi men kabi fikrdasiz. Bu avtomobilni maqtash yoki sizga oling deyish niyatimiz yo'q. Obzorimiz doimgidek xolis va betaraf. Biz faqatgina bizga birinchi nazardan ma'lum bo'lgan va ko'ringan narsalarni sizga yetkazib berishga harakat qilamiz, xolos. Va buning uddasidan bugun ham chiqdik deb umid qilamiz. Agar sizga videomiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, albatta videoga like bosishni va kommentariylarda men so'ragan mavzularda va o'zingizning shaxsiy fikringizni qoldirishni unutmang. Biz esa siz uchun qiziqarli avtomobillarni axtarishga va ularni obzorini olishga yanada ko'proq kuch g'ayrat bilan harakat qilaveramiz va sizlar bilan keyingi qiziqarli va foydali videolarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz, do'stlar. Xayr, salomat bo'ling.